alaykum amaga. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar blogerlar akademiyasiga. Bugungi darsimiz, leksiyamiz SMM to'g'risida bo'ladi. Xullas, vaqtdan kimdir unumli foydalanib oldimi? Bormi shunaqalar? Xo'p. Nima uchun vaqtdan unumli foydalanishimiz kerak degan savol ham bo'lishi mumkin. Kim ekan bu kishi? Labi? Demak, kimdir men haqimda ma'lumot olibdi, rahmat. Umuman olganda nima bilan shug'ullanaman? Kimman? Ismim Babayev Jurabek, marketing bilan shug'ullanaman. Marketing sohasida 5 yildan buyon dars berib kelaman. Toshkent Davlat iqtisodiyot universitetida. Undan tashqari Juba Services Marketing degan agentlikning bosh direktoriman. Ko'rib turgan loyihalaringiz bilan kimdir tanisa kerak, bu loyihalarni eshitgan bo'lsa kerak. Ular bilan hozirgi kunda ishlab kelyapman. Buknomich, Ortoq, Oriat FM, Asahi, Renovation. Va bundan tashqari juda ko'p brendlar bilan ishlab kelyapmiz uzoq yillar mobaynida. Va bugun men sizlarga ayni o'zimni tajribamdan kelib chiqqan holda ma'lumotlarni bermoqchiman, sizlarga foydali bo'lgan narsalarni yetkazmoqchiman. Xullas, kimlarnidir ma'lumoti bordir, hozirgi kunda Instagram, Telegram yoki Facebook yoki TikTok kabi ijtimoiy tarmoqlar 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan har bir kishini qo'ligacha yetib borib bo'ldi. Bularning statistikasiga keladigan bo'lsak, ozgina statistika ma'lumotlarini bermoqchiman. O'tgan yilgi statistikani beraman. Nima uchun desangiz, har yili statistika yanvar oyining oxiriga chiqadi. Demak, bu yilning statistikasi ozgina karantin tufayli kechikyapti va fevral oyining oxirida shu kunlarda chiqishi kerak. O'tgan yilgi statistika ham yomon emas. Ularni ko'rib chiqamiz. O'tgan yilga 33 milliondan ortiq aholimiz bo'lgan bo'lsa, ularning 25 milliondan ortig'i uyali aloqa vositalaridan foydalanar ekan o'tgan yilga. Internet foydalanuvchilari esa 18 milliondan oshig'i. Bu nima degani? Bizning SMM uchun 18 milliondan ortiq auditoriyamiz bor degani. Faol internetdan foydalanuvchilar soni esa 3 milliondan ortiq. Bu kim? Doimiy tarzda internetdan foydalanuvchilar soni 3 milliondan ortiq ekan. Instagram ijtimoiy tarmog'ini foydalanuvchilarining statistikasi bilan men sizlarni tanitib o'tmoqchiman. Hozirgi kunda ular 2,5 milliondan oshiq. 3 millionga yaqinlashib qoldi. Buni qayerdan bilasiz deb so'rasangiz, bizda maxsus platformalarda maxsus target qiluvchi programmalarimiz bor, u yerdan ko'rib olishimiz mumkin. Lekin o'tgan yilgi statistikalarimiz 2 milliondan oshiqroq statistikani beryapti. Ayollar 27%, erkaklar ko'proq ekan. Bu nimadan dalolat beradi? Ko'proq ayollarimizga telefon ishlatgani qo'ymasligimizdan, gender bo'yicha cheklovlar bo'lganligidan. Xo'p, hozirgi kunda lekin bu narsalar cheklovlar chetlatib, hammaga birlik qilinib, hamma foydalanishi boshlanishi kerak. Xullas, Facebookda ham xuddi shunday, ayollar 32%ni, erkaklar 67.9%. Umumiy soni 1 milliondan oshiqroq. 1 milliondan oshiq Facebook foydalanuvchilar. Nima uchun aynan Facebookda foydalanuvchilarimiz ozroq? Nima deb o'ylaysizlar? Rahmat sizga. O'rtada 2-3 marta taqiqlar bo'lganligi sababli Facebook foydalanuvchilari ozgina kamayib qolgan. To'g'ri. Xullas, ijtimoiy tarmoqlarda maxfiylik bormi degan savolga qanday javob berishimiz mumkin? Bormi? Yo'q. Albatta bor deb berganman, hazilomiz gifga qo'yib. Yo'q. Bu qachon boshlangandi? Eng birinchi Facebookka yoki Instagramga registratsiya qilgan kunlaringiz eslaringizdami? Nimani kiritgansizlar o'shanda?
o'zingizning shaxsiy ma'lumotlaringizni kiritgansizlar, to'g'ri aytdingiz. Ismingiz, familiyangiz, telefon raqamingiz orqali sizga SMS kod kelgan. Kod kelmasa siz Facebookga registratsiya qila olmaysiz yoki boshqa ijtimoiy tarmoqqa registratsiya qila olmaysiz. Bu nimadan dalolat beradi? Siz shaxsiy ma'lumotlaringiz bilan bo'lishdingiz. Facebook o'zining bazasiga sizlarni saqlab oldi. Sizlardan pul ishlash uchun bemalol foydalana oladi. Datani yig'yapti. Xullas, shu kundan boshlab hech qanaqa maxfiylik qolmadi. Keyingi qadamda siz nima qildingiz? Qayerdanligingizni, qaysi maktabda o'qiganligingizni, qaysi institutda o'qiganligingizni, umuman olganda qayerda ishlashingiz barcha ma'lumotlarni kiritib boryapsiz. Bu nimadan dalolat beradi? Yanada aniqroq, yanada maxfiylikni umuman yo'qotib tashab, sizni o'zingizni shaxsiy butun ma'lumotlaringizni berayotganingizdan. Hop. Telefon raqamingizni kiritdingizmi? Hech qanaqa xavfsizlik maxfiylik qolmadi. Buni Facebook o'zining xavfsizligi uchun qilib qo'ydi deb o'ylaysizmi? Yo'q, aslida. Sizni ma'lumotlaringizni yig'ish uchun aslida qilgan edi. Ha, bir tarafdan xavfsizlik darajasini ko'tarish. Chunki xohlagan inson xohlagan profilni yaratishi mumkin degan narsalar bor. Lekin 2-darajali, 3-darajali ma'lumotlarni siz kiritgan paytingizda yoki o'zingizni, telefoningizni yoki kompyuteringizni IP'sidan kirgan paytingizda sizni boshqa ma'lumotlaringiz ham dataga borib yig'iladi. Xullas. Yoki boshqasi bor. Maxfiylik chegirma kartalaringiz bormi? Korzinka karta, makro karta bormi? Chegirma kartada u yoki nakopitelniy karta deydi. O'shanda ham siz nimalarni bergansiz? Qanaqa ma'lumotlarni bergansiz? Xuddi o'shanday ma'lumotlarni berdingizmi? Ular ham nima maqsadda foydalanadi ulardan? Xo'p. Marketing targeting deyapsiz, to'g'ri aytdingiz. Bular sizni yig'ib olgan ma'lumotlaringizni qayta ishlatib, sizga kerakli reklamalarni push qilishadi. Xuddi shunday. Sizni jinsingiz, sizni yoshingiz, sizni qayerdan bo'lishingizga qarab qandaydir ma'lumotlarni, reklamalarni sizga ko'rsatishni boshlaydi. Xuddi shunday. Demak, bu askar, bu barcha siz qoldirgan raqamlarni, ma'lumotlarni qayta ishlab sizlarga reklama sifatida ko'rsatadigan xodimlarimizdan biri. Targetingda agar e'tibor qilgan bo'lsalaringiz, Instagramda qandaydir siz xohlamagan yoki siz obuna bo'lmagan profillarning reklamasi chiqib kelyapti. Mana shu bola yoki orqada turgan mana qizil futbolkada turgan bola Aziz ham xuddi shunday narsalarni qilib, sizlarga shu narsalarni ko'rsatyapti. Demak, ijtimoiy tarmoqlarda foydalangan paytingizda 3 maqsad ko'zlanadi. Engagement goal deydi. Endi ijtimoiy tarmoqlarda ishlagan paytingizda ozgina umumiy terminlar bor, international terminlar bor. Ulardan foydalanish kerak bo'ladi. O'zbekcha so'zlar juda kam terminologiyamizda. Ko'pincha ruscha yoki inglizcha terminologiya SMMda ishlatiladi. Demak, bu yerda 3 maqsadni ko'zlaydi deganda engagement, growth, advertising. Engagementda sizning tashrifingizni maksimal darajada uzaytirish, e'tiboringizni jalb qilish, growthda sizni qaytib kelishingizni ta'minlab berish va advertisingda monetizatsiya, ya'ni imkon qadar ko'proq pul ishlash. Facebook bo'ladimi, Instagram bo'ladimi, boshqa ijtimoiy tarmoqlar bo'ladimi, ular bepulga sizga ishlab bermaydi. Siz ularning mahsulotini, ya'ni ularning reklamalarini, qo'ygan reklamalarini ko'rishingiz, bu siz ularga pul keltirishingiz deganidir. Demak, tizim ana shunday darajada ishlaydi. Hozirgi kungacha faqatgina Telegram ijtimoiy tarmog'i bepul bo'lib kelyapti, lekin u yerda ham yaqin orada
monetizatsiya boshlanadi degan gaplar yuribdi. Oxirgi oyda Pavel Durov shu haqda ma'lum qilgan edi. Kim agar axborotlarda eshitgan bo'lsa, kuzatgan bo'lsa. Demak, Facebook bepul emasligini hamma bilib oldi. Qanday pul ishlashi haqida bilib oldi. Har bitta biznes egasi o'zini Visa kartasini bog'lab, sizlarga askar yoki azizdek bolalar orqali reklamalar ko'rsatilib borayotgan paytda siz Facebook'ga pul ishlab beryapsiz. Demak, Facebook reklamachilar siz ko'rgan har bir post uchun haq to'lashini ta'minlab beryapti. Demak, ijtimoiy tarmoqlarning asosiy vazifasi auditoriyaning e'tiborini jalb qilish va ularni ushlab qolish. Buning uchun ular juda katta harakatlarni qilishadi. Doimiy tarzda qandaydir yangiliklarni qilishadi. Agar e'tibor qilgan bo'lsangiz, Facebookda storieslar bormidi? Yo'q. Qachon paydo bo'ldi? O'tgan yili paydo bo'ldi. Xuddi shunaqa. Nima uchun qilyapti? Demak, Facebook sezyapti, statistik ma'lumotlari tushib ketyapti. Ularga kirish uchun, ularni ushlab qolish uchun nimadir qilish kerak. Istoriyani qo'yib qo'ydimi? O'sha bilan birga ular odamlarni ushlab turibdi. Yoki e'tibor qilgan bo'lsalaringiz, siz gaplashayotgan odamda yashil значок, yashil tugmacha yonib turadi. Yoki yozishma bo'layotgan paytda 3 nuqtalar chiqib turadi. Bu nima uchun qilinyapti? Chiroyli bo'lish uchun emas. Sizni e'tiboringizni maksimal darajada jalb qilish. Ko'rasizda 3 ta nuqta chiqib turgan paytda, ha, demak, meni o'rtog'im yoki qizim yoki yigitim menga nimadir yozyapti, men unga javob berishim kerak, uni kutishim kerak. Maksimal darajada siz Facebookda yoki Instagramda, Telegramda bo'lyapsiz. Xuddi shunday ularning maksimal darajadagi ushlab qolish maqsadi. Xo'p, endi kontentga keladigan bo'lsak, qaysi kontent sizlar uchun ko'proq, sizlarning ko'proq e'tiboringizni jalb qildi? Chap taraf. Demak, gul sizni e'tiboringizni jalb qildi. Qo'llarimizni ko'taraylik, kim chap taraf bo'lsa. Demak, ikkita. O'ng taraf bo'lganlar. Xo'p, nimadan dalolat beryapti? Like'lardan ham ko'rib turishimiz mumkin, ha, to'g'ri. Maksimal darajada agar siz blogger bo'lmoqchi bo'lsangiz yoki siz o'zingizni ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalaringizni yuritmoqchi bo'lsangiz, jalb qiluvchi kontent qilishingiz kerak. Skuchniy yoki zerikarli kontent qo'yadigan bo'lsangiz, sizni unchalik jalb qilmaydi. Auditoriyangizga maksimal darajada, men aytmayapman, xuddi shunday rasmlarni qo'ying. Bu misol tariqasida sizlarga berilgan rasm edi, oddiygina misol tariqasida berilgan rasm. Ko'rishingiz mumkin, bu yerda 1.5 mingta, bu yerda esa 50 mingta. Demak, auditoriyaning ko'proq qismi aynan bu narsaga e'tiborini qaratgan. Xo'p, xabarnomalar haqida ham gapirib o'tdik. Masalan, telefoningizni ochgan paytingizda ustki qismida oypopuk qandaydir rasmni qo'ydi yoki xabar jo'natdi deydi. Nima uchun ayni bu yerda sizga o'sha xabarni ko'rsatmaydi yoki rasmni ko'rsatmaydi? Rahmat. Bu nimadan dalolat beryapti? Demak, ijtimoiy tarmoqlar yanada sizni jalb qilyapti, ichiga kirishini undayapti. Uni agar ustki qismini bossangiz, qayerga o'tyapsiz? Ichiga kiryapsiz, ichiga o'tyapsiz. Shu bilan qolib ketdingiz. Yana bir 10 minut nimadirlarni qidiryapsiz, nimadirlarni ko'ryapsiz. Shu bilan vaqtingiz o'tib qolganini sezmay qolasiz. Yoki aytib o'tganimdek, yashil tugmacha tepadagi yoki 3 ta nuqta. Xo'p, ijtimoiy tarmoqlarning foydasi yoki jamiyatga ta'siri degan narsaga ishonasizlarmi? Juda katta ta'siri bor. Bu 95-yildagi va 2016-yildagi Amerika Qo'shma Shtatlaridagi ikkita siyosiy partiyalarning farqi juda ajralib ketdi. Ijtimoiy tarmoqlar paydo bo'lgandan keyin ular o'zining partiyasi haqida maksimal darajada ma'lumot olishni boshladi. Oldin bilishmasdi. Nima, qanday? Xo'p, bizning partiyalar haqida ko'p ma'lumotlarimiz yo'q, lekin siyosiy partiyalarimiz ham shu ishni amalga oshirishlari mumkin, demak.
Amerika'da qilingan yoki Avrupa'da qilingan narsani biz ham amalga oshirsak, siyosiy partiyalarimiz o'zlarining ijtimoiy tarmoqlarida o'zlarining ish faoliyatlari haqida ommaga ko'rsatib borsalar, demak, inson jamiyatimiz ulardan xabardor bo'lib boradi. Yoki O'zbekistonda yaqin yarim yil oldin bo'lgan voqea. Kim ko'rdi shu narsalarni? Demak, 3-ta 4-ta kishi ko'rdi. Bu jamiyatda bir boom bo'lgan narsa. Agar ijtimoiy tarmoqlar bo'lmaganda shu narsani bilarmidik? Ha, qayerdadir bo'ldi, shu bilan qoldi, ketdi. Demak, ijtimoiy tarmoqlarning kuchi shunchalik zo'rki, siz u orqali ko'p narsalarni amalga oshirishingiz mumkin. Demak, gender tengligi haqida gapirilgan shunday mitinglar, deylik, ijtimoiy tarmoqda juda katta muhokamaga keldi. Demak, internet bu yaxshimi, yomonmi? Kim yomon deb o'ylaydi? Bir kishi. Kim yaxshi deb o'ylaydi? Qolganlar. Xo'p, bu yerdan bizga aytishyapti, qanday qilib ishlatishingizdan bog'liq. Qanday maqsadda ishlatishingizdan bog'liq, to'g'ri. Masalan, pichoqni ham har xil maqsadda ishlatishimiz mumkin. Ovqat tayyorlashimiz mumkin. Yoki kimnidir yo'q, astagfirullah, aytmaylik bunaqa narsalarni. Xullas, internet bu juda yaxshi. Agar uni maksimal darajada foydali tarzda foydalana olsangiz, uni siz o'zingizni, hayotingizni osonlashtirish uchun qo'llashingiz mumkin. Masalan, hozirgi kuni kechada eng qulay bo'lgan narsalardan bittasi Yandex taksi. Eshigingizni oldigacha kelib, siz to'xtayapti va siz chiqyapsiz sovuq kunlarda. Kim yo'lga chiqyapti? Kam kishi yo'lgacha chiqyapti. Oddigina Yandex chaqiryapti, eshigigacha kelyapti, o'tiryapti, manzilini ham eshigigacha yetib boryapti. Yoki dostavka degan biz uchun yangilik narsa paydo bo'ldi. Shundoq narsa kalitingiz esingizdan chiqib qolgan bo'lsa, oyingizga telefon qilasiz, oyijon, menga kalitimni jo'natib yuboring. Yandex jo'natib yuboryapman. Dostavka funksiyasini yoqyapsiz-da, shu bilan olib kelib berishyapti. Demak, internetdan foydali yo'lda ham foydalanishimiz mumkin. Demak, ijtimoiy tarmoqlar ham o'z foydalanuvchilari haqida hamma narsani biladi degan narsani tushunib yetdik. Bu degani, siz bu yerda o'z mijozlaringizni topishingiz mumkin degani ham. Agar siz nimandir sotmoqchi bo'lsangiz, qandaydir biznes olib borayotgan bo'lsangiz ham, u sizga zo'r foydali platforma. Demak, ijtimoiy tarmoqlardan siz yaxshi yo'lda, reklama yo'lida foydalanib, o'zingizni, biznesingizni reklama qilib borsangiz, ko'p kishi taniydi. Demak, internet yaxshi ekan. Siz o'zingizni, xizmatlaringizni, mahsulotlaringizni bemalol sotishingiz mumkin. Kontentni aytib o'tganimdek, jozibali, jalb qiluvchi qilib, unaqa rasm emas. O'zingizni aynan sohangizga bog'liq bo'lgan holda qilsangiz, chiroyli kontent yaratib, o'z biznesingizni yuritishingiz mumkin yoki blogerlik qilib siz reklama beruvchilardan mo'maygina daromad olishingiz mumkin. Ko'p blogerlarimiz hozir o'rtacha $500 baland pul ishlashyapti bitta reklama uchun, bitta post uchun, bitta stories uchun ko'pisi. Xullas, marketologlar ham xuddi Facebookga o'xshaydi. Ular ham iste'molchini e'tiborini jalb qilishni o'ylaydi. Uni yana sizga qaytib kelishini xohlaydi va iloji boricha ko'proq pul ishlashni xohlaydi. Siz ham agar blogger bo'lmoqchi bo'lsangiz yoki SMM sohasida ishlamoqchi bo'lsangiz, ana shu 3-ta narsani doimiy tarzda esingizda tutishingiz kerak va uni qo'llab borishingiz kerak. Marketolog Facebookdan ko'ra yaxshiroq emas deyapmiz. O'sha uchun aytildi, u ham xuddi Facebookda. Agar shu narsalarni bilsangiz, chotki SMM specialist bo'lishingiz mumkin yoki blogger bo'lishingiz mumkin. Endi biz sizlarga texnik tomonlarni ko'rsatib o'tamiz. Biznes sahifa. Kim biladi, kimda ma'lumot bor biznes sahifa haqida? Demak, bir kishida, ikki kishida, uch kishida biznes sahifa haqida ma'lumot bor ekan. Nima uchun menga biznes sahifa kerak degan insonlar bordir, hozir savollar tug'ilayotgandir. Biznes sahifa
Facebook'da ham, Instagram'da ham, TikTok'da ham bor. Agar siz professional darajada iş yuritmoqchi bo'lsangiz, albatta shaxsiy sahifadan biznes sahifaga o'tishingiz kerak. U yerda siz targeting qilishingiz mumkin, har xil funksiyalardan foydalanishingiz mumkin, magazinlar tuzishingiz mumkin yoki Facebook'ning qo'shimcha xizmatlaridan foydalanishingiz mumkin. Demak, Instagram'da ham biznes sahifa agar ko'rayotgan bo'lsangiz, mana bu yerda pozvonit degan knopkalar bor, как добраться degan knopkalar bor. Shunday knopkalarni joylashtirib, bemalol o'zingizni ishingizda qulay narsalarda foydalanishingiz mumkin. Xo'p, Instagram storiesda statistikani qanday ko'rish mumkin degan joyimiz ham bor. Storieslar 2020-yildan boshlab juda katta auditoriyani yig'adigan joy bo'lib qoldi. Postlarga deyarli odamlar e'tiborini qaratmaydigan bo'lib qoldi. Hamma e'tiborni storiesga beryapti. Chunki nima uchun? Yo'q, ko'p kishiga biz nima qilganmiz? Podpisatsiya qilganmiz, obuna bo'lib qolganmizda, ko'p kishiga e'tibor qilmay qo'yamizda, bu yerda bizga osongina narsalarni ko'rsatadigan bitta funksiya paydo bo'ldi. O'sha yerda ko'rib o'tiribmiz. Bu ham o'ziga yarasha algoritmi bor. Bu yerda statistika bor. Agar biznes profil bo'lsa, xuddi shunday statistikalarni ko'ra olasiz. U yerdan qayerda tugmalar qo'ygan bo'lsa, ularga o'tishlarini ham ko'ra olasiz bemalol. Xo'p, qancha unikal foydalanuvchi kirdi, necha marta ko'rishlar bo'ldi va shunga o'xshagan statistikalarni barchasi tepada biznes profilda ko'rsatib boriladi. Xo'p, bu yerda necha marta boshqa, agar sizni storiesingiz qiziq bo'lmasa, o'tib ketishlarini ham ko'rishingiz mumkin. Bundan kelib chiqib, siz o'zingizni kontentingizni ustida ishlashingiz kerak haqida ma'lumotni olasiz. TikTok haqida gaplashamiz. Demak, TikTokni hamma bilsa kerak. Hozirgi kunda eng ommalashgan ijtimoiy tarmoqlardan biri va juda tez ommalashgan ijtimoiy tarmoqlardan biri TikTok. Hozirgi kuni kechada 1 milliondan ortiq TikTok foydalanuvchilari O'zbekistonda bor va bu yerda ko'rinishlari xuddi shunday ko'rinishda bo'ladi. Bu yerda ham ikki xil profil bor, after profili bor va biznes profilga o'xshagan profillar bor. Xullas, profil xuddi bu o'ng tarafdan sizlarga o'ng tarafmi? Ha. Bu ko'rinishda bo'ladi. Ma'lumotlar ikkinchisi videoga tushish. Kimdir foydalanib ko'rgan bo'lsa bilishadi. Aktualni degan narsa bor. Instagramda bu yerda ham xuddi shunga o'xshagan discover page bor va home page. Qayerdan siz hamma videolarni ko'rib borasiz. Qachon TikTokda qiziqish yoki rekka chiqishlar bo'ladi? Qachonki sizning ma'lumotingiz, videongiz odamlarga yoqsa, TikTok buni qanday biladi? Siz agar like qo'ysangiz yoki videosini oxirigacha ko'rsangiz, videoga videoni ko'rayotgan paytingizda profiliga kirsangiz, TikTokning maxsus algoritmi buni inobatga olib, shu videoni xuddi shunday auditoriyaga boshqalarga ham ko'rsatishni boshlaydi. Sizni ma'lumotlaringiz bor edi, esingizdami? Siz kiritgan ma'lumotlar. Shu ma'lumotlarni tahlil qilgan holda boshqa joyda ham xuddi shunday ma'lumotlarga ega insonlar bor. Ularga ko'rsatib, statistikalarni 100 ming, 200 ming, 1 milliongacha ko'rsatib, ko'tarib berishi mumkin. TikTok barcha foydalanuvchilarga boshida yordam beradi. 3tagacha videongizni maksimal darajada insonlarga ko'rsatib beradi. Agar o'sha 3ta videongizni siz maksimal darajada foydali, qiziqarli qilib bera olsangiz, siz doimiy tarzda rekta bo'lasiz. TikTok shuni tushunib oladi, demak bu odam zo'r kontent ishlab chiqaryapti. Zo'r narsalarni videoga olyapti. Buni rag'batlantirishim kerak deydi. TikTok bu narsalarni ham amalga oshiryapti. Hozirgi kunda bu narsa Instagramda endi kirib kelyapti bu narsalar ham. Hashtaglar juda katta yordam beradi, albatta. Lekin hashtagdan ko'ra mana bu narsalarga e'tibor berganingiz ma'qul. Hashtag
ikinci dereceli bolsun. Bu narsalar kızıkarlı content birinci dereceli bolsun. Hashtagingiz qancha ko'p qo'ysangiz, u ishlatgan narsangiz chiroyli chiqmasa, u undan foyda yo'q demak. Xo'p, bular haqida sizlarga aytib berdim. Sharhlar. Demak, sharhlar yozilganda ham sizni qamrovingiz ko'tariladi. Videoni oxirigacha tomosha qilganda like'lar yoki ularni ulashgan paytingizda ham sizni TikTok algoritmi darhol rekka chiqarishi boshlaydi. Demak, eng oxirida aytib o'tganimdek, hashtaglar ham bor. O'zbekistonda eng ommabop, eng keng tarqalgan ijtimoiy tarmoq, 20 milliondan oshiq insonlar foydalanadigan ijtimoiy tarmoq Telegram tarmog'i. Koronavirus info Telegram kanali esingizdami? Necha millionga chiqdi? Hozir tushib qoldi, lekin juda qisqa muddat vaqtida 2 millionga yaqinlashib qoldi. Pikka chiqqan paytida. Hamma ma'lumotni, ishonchli ma'lumotni o'sha yerdan olardi. Demak, Telegram ijtimoiy tarmog'i O'zbekistondagi eng ommabop va juda nima deydi? Muhim qarash kerak bo'lgan ijtimoiy tarmoq. Ko'p kishi unga muhim qaramaydi, lekin uni biznesda juda unumli foydalanayotganlar ko'p. Telegram botlar yaratish mumkin. Magazinlar yaratish mumkin. Qandaydir o'yinlar yaratish mumkin. Bu yerda mana yordamchilarimdan bittasi bor, Ahror. U hozirgi kunda eng katta ijtimoiy Telegramdagi eng katta reklamalarni qilib boryapti. Demak, Telegramda nima bor deganda, guruhlar, kanallar, suhbat xonalari, botlar, Telegraf. Telegram o'zini ichida sayt sifatida Telegraf funksiyasini yaratdi va hozirgi kunda katta matnlarni telegraf orqali o'qib, u yerda chiroyli upakovka deymiz bizani tilimizda, upakovka qilingan narsalarni tiqib qo'yishyapti. Va aytib o'tganimdek, o'yinlar bor. Xo'p, Telegram kanallari da qiziqarli botlar, foydali botlarni qo'llash mumkin. Bu comments bot sizni ijtimoiy tarmoqlardagi, guruhlardagi chatlaringizda yoki qandaydir kommentlar qoldirganda u orqali ko'rishingiz mumkin. Controller board orqali kanalda keyingi qoldirilgan postlarni qilishingiz mumkin, izohlar bilan postlar qilishingiz mumkin yoki maxsus postlar, maxsus tugmalar bilan ham postlarni qilishingiz mumkin. Chat keep bot bilan guruhlarni boshqarishingiz mumkin. Ularga maxsus komandalarni kiritib qo'ysangiz, sizni ishingizni yengillashtirib beradi. Xo'p, kanallarni statistikasini ham ko'rib borish mumkin. 50 va undan ortiq obunachiga ega bo'lganingizda, siz bemalol kanalingizdagi statistikani ham ko'ra olasiz. Bundan tashqari, men sizlarga qo'shimcha sifatida bitta sayt beraman, TGStat. TGStat orqali siz Telegram guruhlarini statistik ma'lumotlarni ko'rishingiz mumkin va kuzatib borishingiz mumkin. Ko'pincha aytishadi guruh egalari, menda 100 mingta podpisчиkim bor. Aslida esa 10 mingta bor, qolgani bot bo'lib yotibdi. Ularga reklama berish kerak emas. Ularning reklamasini sotib olishimiz kerak emas. O'shaning uchun sizlarga TGStat juda foydali resurs. Xullas, mana bunaqa statistik ma'lumotlarni qarab turib, siz ularga reklamani berish yoki bermaslikni hal qilishingiz mumkin. YouTube katta hajmdagi video fayllar to'plangan sayt. YouTube'dan foydalanadiganlar bormi bizda? Kam qism. Nima uchun kam insonlar YouTube'dan foydalanyapti O'zbekistonda?
YouTube köpünce adaşmasam, ben düşünüşüm böylece profesyonallanı dedik platforması ve o yerde kança köp sıfatlı kontent kısayız, şunga karab, işte, tomoşalar, yani körüşler sonu ham ve subscriberler hem hoşadı. Belkim şu üçündür, mesela TikTok bulan soluşturganda kontent sıfatı cihattan YouTube barbar yukarı önünde duradı. Kin boş blogerlik ne yok ki kontent yaratışını boşlayadıklar birinci TikTok yok ki Instagram kolayroq YouTube işletkenden. Manımca şu sababı. Hop, kısman doğru diyeyim ben, kısman not doğru diyeyim ben ama üçün sıfatlı kontent yapsız. Sıfatlı kontent TikTok'ta yan bor, Instagram'da yan bor, Facebook'ta yan bor. Siz aytgan narsalar siz bitta biznesni barcha platformada bo'lishi haqida gapiryapsiz ko'proq. Lekin shunday blogerlar borki, faqat YouTube'da o'zini ko'radi va faqat YouTube'da o'zini ishini olib boradi yoki faqat Instagram'da olib boradigan blogerlar bor. Nima uchun savolimizga qaytadigan bo'lsak, nima uchun bizada YouTube foydalanuvchilari O'zbekistonda kam? Yoki nima uchun O'zbekistonda YouTube'ning monetizatsiyasi haligacha yoqilmagan? Xo'p, YouTube O'rta Osiyo bo'yicha direktori o'rtog'im, O'zbekiston bo'yicha direktori ham o'rtog'im, ular haligacha monetizatsiyani yoqishmaganligining sababi YouTube uchun katta resurs kerak. YouTube resurslarini tomosha qilish bizga qimmatga tushyapti. Aholining katta qismi cheklangan megabaytlardan foydalanadi. İnternet tezligi kam, internetimiz qimmatroq. O'shaning uchun ko'proq bizda foydalanuvchilar Instagram, TikTok, Telegramdan foydalanishadi. Lekin yaqin kunlarda agar UCL yoki boshqa operatorlar YouTube bilan qandaydir hamkorlikni yo'lga qo'yib, ularni kontentini tomosha qilish uchun qandaydir cheklovlarni beradigan bo'lishsa, chegirmalarni beradigan bo'lishsa, bu YouTube'ning ham o'sishiga olib keladi. O'shanda, masalan, chet eldagi ko'p kompaniyalar shunday chegirmalarni beradi. Yoki o'zining tarif liniyalarida qandaydir YouTube yoki boshqa ijtimoiy tarmoqlarni ham qo'shib qo'yishyapti. O'sha paytda bizda ham O'zbekistonda ham YouTube foydalanuvchilari katta auditoriyaga ega bo'lishi mumkin. Hozirgi kunda o'zbekcha kontentni YouTube foydalanuvchilar, o'zbek kontentni iste'mol qiluvchilari Rossiyada, Amerikada, Koreyada. Nima uchun? Aynı o'zbekcha kontentni ko'rayotganlar Rossiyada ko'proq, Koreyada ko'proq, Amerikada ko'proq. Chunki u yerda internetning narxi va tezligi boshqacha biznikidan ko'ra. Xullas, bungacha biz yetib boramiz. Hozirgacha shu narsagacha keldik. Internetni narxi tobora tushib ketyapti kundan-kunga. Ma'lum bir vaqtdan keyin YouTube'ning ham obro'si, saviyasi bizda oshib ketadi va YouTube uchun kontent yaratuvchi blogerlar ham oshib boradi. Hozirdan harakat qilishni boshlasangiz, birinchi bo'lasiz. Marketingda aytadi-ku, yo birinchi bo'l, yo zo'r bo'l. Zo'r bo'l deganda ko'proq pul tasha deydi-da marketingga. Yo birinchi bo'l deydi. Demak, bu yerda ham xuddi shunday narsa. Agar siz birinchilardan bo'lib YouTube'da o'zingizni, kanalingizni yuritishni boshlasangiz, bilasiz, qanday narsalar ko'p odamlarga yoqadi. DIY, o'z qo'llaring bilan qil degani, yoki mashina blogi, yoki ovqat pishirish blogi juda mashhur narsalardan bittasi, yoki streaminglar, o'yinlarni streamingi. Endi bilmayman, O'zbekistonda bu mashhurmi, yo'qmi? Men kuzatib boraman bir xil o'yinlarni, streaminglarni. Labi? Shunday narsalarni, streaminglarni ham qilib boruvchilar bor. Xullas, obzor beruvchilar bor. Shunday narsalarni agar sizlar o'zbek tilida qilishni boshlasangiz hozirdanoq, siz kelajakda o'zingizga yaxshigina fundament tayyorlagan bo'lasizlar. Va internet narxi va tezligi oshgan paytda sizda o'zingizga yarasha auditoriyangiz bo'ladi va bemalol monetizatsiya qilgan paytda
YouTube'dan ham pul ishlashingiz mumkin. Yoki reklama beruvchilardan ham bemalol pul ishlashingiz mumkin. Hozirgi kunda o'zbek blogerlarimizni Rossiyadagi tomoshabinlari bo'lgan lari Rossiyadan reklamani sotib olishmoqda. Shunaqalari juda ko'p. Demak, YouTube'da ham xuddi shunday statistikalarni olib borish mumkin. Qancha prosmotr, nima bo'ldi, qayerda odamlar keldi, qaysi davlatdan ko'rishyapti, har bitta ma'lumotni bemalol osongina ko'rib olishingiz mumkin. Xo'p, endi men sizlarga blogger bo'lmoqchiman yoki SMM mutaxassisi bo'lmoqchiman desangiz, ozgina foydali kontentlarni ham ulashmoqchiman, foydali servislardan ulashmoqchiman. Bu servislardan foydalana olsangiz, siz kelajakda 10 songina o'zingizni blogingizni yoki shaxsiy sahifalaringizni yoki biznes sahifalaringizni olib borishingiz mumkin. Bu Popster, LiveDune, SMM Planner va Trello. Demak, Trello bu vazifalarni joylashtirish, bajarish uchun ajoyib platforma. Kimdir Trello'dan foydalanganmi? Demak, 2-3 ta kishida Trello haqida ma'lumot bor ekan. Men SMM sohasida ishlab kelyapman, lekin ofisda bo'lmasam ham qanday ish borayotganini kuzata olaman. Mutlaqo bepul приложение. Telefonda ham, kompyuterda ham xohlagan joyingizda ishlashingiz mumkin. iOS bo'ladimi, Android bo'ladimi, umuman farqi yo'q. Agar shu narsani o'rganib olsangiz, siz qilinayotgan ishlarning ketma-ketligini va nima qilish kerakligini 10 songina bajarib bora olasiz. Keyingi servis bu SMM Planner. Bu ilova orqali siz ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalaringiz bo'ylab postlaringizni, storieslaringizni vaqtini rejalashtirishingiz mumkin. 10 songina shu yerda agar postlaringizni joylashtirib qo'ysangiz, hech nima ish qilish kerak emas. Bir kun ishladingizda bo'ldi. Qolganini siz uchun shunday. Popster nima bu? Bu biznes yurituvchilar uchun juda ham kerakli bo'lgan servis. Bu orqali siz sahifalaringizdagi statistik ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Like'lar soni, repostlar soni, kommentlar, qamrovlar va hokazo statistik ma'lumotlarni shu orqali bemalol olasiz. Statistika biznes yoki jiddiy sahifa yuritayotganlar uchun juda muhim. Oddiygina hamon rasmlarni qo'yib boraman deyish bilan ish bitmaydi. Oddiygina tekstlarni yozib boraman deyish bilan ish bitmaydi. Agar siz o'zingizni qo'yib borayotgan narsaning postlaringizga, storieslaringizga reaksiya qanchalik darajada bo'lganini ko'rib borsangiz, auditoriyangizni tushunishni boshlaysiz. Bu gal mana bu yerda postlarimda like'lar shuncha bo'ldi, repostlar shuncha bo'ldi, narigisinda kamroq bo'lgan edi. Nima qilishim kerak? Demak, mana bu postimni qaytadan tahlil qilib chiqishim kerak. Tahlil qilib chiqqaningizdan keyin tushunasiz, ha, bu yerda bu narsani ishlatdingiz, bu yerda bunday rasmni ishlatdingiz, tekstni bunday ishlatdingiz. Bu narsalarga e'tibor berib borgandan keyin sizning sahifangizning sifati, darajasi avtomatik ravishda oshib boradi. Sizga reklama uchun murojaatlar tushishni boshlaydi keyinchalik. Xullas, Popster juda qulay servislardan biri. LiveDune xuddi shunday servislardan biri va bu yerda ham siz bir vaqtning o'zida ko'plab akkauntlardagi uzr Siri ishlab ketdi. Xullas, bu yerda ham siz barcha ma'lumotlaringizni 10 songina tekshirib, ko'rib, o'zingizga kerakli ma'lumotlarni qayta ishlab, sahifalaringiz uchun
o'ziga yarasha nima deydi, xulosalarni qilishingiz mumkin. Demak, e'tiboringiz uchun katta rahmat. Bugungi prezentatsiyamiz shulardan iborat edi. Endi savollar uchun men ochiqman. Bemalol kimda agar qanday savol bo'lsa, SMM bo'yicha mikrofon shu yerda. Va alaykum. Ассаламу алейкум, Джибейке. Я у вас хотела спросить, можно же на русском, да? Можно, можно. Что для вас конкуренция? Конкуренция. Рақобат хақида мандан сурашяпти. Ман учун рақобат йўқ. Ҳеч қачон рақобат бўлмаган. Ман ҳеч кимни рақобатчи деб билмайман. Айни кунларда биз техникум актуал касблар мактабида иш юритиб боряпмиз. У ерда дарс бериб боряпман. У ерда ман o'zimning raqobatchilarim bilan birgalikda dars o'tyapmanmi? Yo'q. U yerda har bitta lektor o'ziga yarasha saviyaga ega, o'ziga yarasha kompaniyasi bor. Masalan, shu yerda ham Gift3 kompaniyasi joylashgan, SMM bilan shug'ullanadi ular ham. Ularni ham men o'rtog'im deb bilaman va SMM sohasida kim ish yuritayotgan bo'lsa, barchasini men o'rtoqlar yoki safdoshlar deb bilaman. Hech qachon hech qaysi sohada men hech kimni konkurent deb bilmaganman. Konkurentsiya men uchun ozgina qiyin qabul qilinadigan narsa. Konkurent deb hech kimni qabul qilmayman, chunki nimadir almashishimiz mumkin doimiy tarzda, nimadir olishimiz mumkin, birga ishlasak yuksaklikka erishishimiz mumkin. Mana yaqin kunlarda qaysi retail oziq-ovqat, yo'q, oziq-ovqat emas. Umuman set magazin deydi, kirib keldi bizga O'zbekistonga. Carrefour. Ha. Carrefour kirib keldi, ha, yaqin kunlarda. U haqida misol tariqasida bermoqchiman. Carrefour nima degani? Fransuzchadan olingan bo'lib, Carrefour so'zi chorraha degan ma'noni bildiradi. Chorrahaning ikki tomonida ikkita konkurentsiya qilayotgan do'konlar birlashib Carrefour brendini tashkil qilgan. Bu nimadan dalolat beryapti? Agar men kimdir bilan birlashsam, yuksaklikka erishishim mumkin. O'sha uchun raqobatga nisbatan mening fikrlarim, agar birlashsa, birlashgan o'zar, o'zbekchasi qilib aytganda. Xuddi shunday. Rahmat. Xo'p, mikrofonga aytsangiz, qolganlar ham eshitadi. O'zbekistonda target sohasida ishlaydiganlar ko'pmi yo hozir kammi? Xo'p, O'zbekistonda target sohasida ishlaydiganlar hozirgi kunda oshib bormoqda. Nimaga? Chunki oxirgi yarim yillikning ichida 200 dan ortiq targetologlarga dars berdik biz. Ularni o'rgatib boryapmiz va hozirgi kunda mentorlikka ham qabul qilyapmiz. Agar kim targeting bo'yicha ishlamoqchi bo'lsa yoki SMM bo'yicha ishlamoqchi bo'lsa, mana yordamchilarim mana bu yerda o'tirishibdi. Aziz ular mentorlikni ham boshlashgan. Hech qachon raqobatdan qo'rqmaslik kerak, aytib o'tganimdek. Agar targetologlar ko'p desam, qo'rqib qolishingiz mumkin. 35 millionlik aholi uchun 300 ta 400 ta targetolog bu hech nima emas. Bundan tashqari 7 milliarddan oshiq aholisi bo'lgan yer shari uchun biz bemalol ishlashimiz mumkin. Shunday targetologlar bor, Amerikada turib, hozir bizga ham reklamasini ko'rsatyapti. Shunday targetologlar bor, Belarusiyada turib, Amerikada yoki Eronda yoki boshqa joylarda reklamasini ko'rsatyapti. Nimadan dalolat beradi? Agar siz o'z ishingizning ustasi bo'lib yetishsangiz, siz uchun doimiy tarzda ish topiladi. O'rganish kerak. Bu aktual eng ommabop, eng zamonbop kasblardan biri. Qancha vaqt ketadi o'rganish uchun? Xo'p, bizning programmamiz bor. Leksiyadan keyin agar borib uchrashsangiz, 3 oy davomida sizga amaliyot bilan birgalikda haqiqiy brendlar ustida ish davomida o'rgatib boriladi. 3 oy davomida. Assalomu alaykum. Men savolim hozirda SMM spetsialistlari haqida hammada har xil fikr yuribdi. Misol
bazı biznes egalari ismingiz men manaqasidan menejeridan ham dizayn ham copywriting anaqa so'rayapti de misol san yo misol marketing ham so'raydi. Hammada har xil fikr yuribdi. Sizga savolim shuna boratki, ismingiz specialist misol qaysi tur kompaniyaga borganda 3ta asosiy vazifasi sin eting, shu 3ta asosiy vazifasi uchun kompaniya pul to'lasin unga. Shu 3ta asosiy vazifa nima? Xo'p, qarang. Bu narsani hech qachon yo'q qila olmaysiz. 2002 yilda uydagilar menga kompyuter olib berishdi. U payt Pentium 4 endigina chiqqan kompyuter edi. Pentium 4 desangiz, bu shaharda Pentium 4i bor ekan buni desa, o deyishardi. Xullas, o'sha paytda Pentium 4im bo'lardi va birinchilardan bo'lib qandaydir kompyuterda dasturlashlarni o'rganib chiqqan edim. Universitetga borib, o'zimdan katta yoshdagilardan nimadirlarni o'rganib, nimadirlar qilardim. Hakerlikni o'rganardim. Endi yosh bola bo'lganmiz o'sha paytdagi ambitsiyalarimiz shunchalik kuchli bo'lganki, nimadirlarni o'rganganmiz va atrofda meni ko'p kishi tanib qoldi kompyuterga tushunishimni. Keyin kompyuter monitori buzilsa ham menga telefon qilishadigan bo'ldi, klaviaturasi buzilsa ham men kompyuterni tuzatadigan usta emasman. Xullas nima demoqchiman? U narsani hech qachon yo'qotib bo'lmaydi. U paytda shunday bo'lgan, agar hozir men SMM shikman deb qandaydir kompaniyaga borsangiz, ular sizni hamma narsani qila oladi deb o'ylaydi. Agar qo'yib qo'ysangiz, dazmonni ham qo'lingizga tutqazib, mana shuni sozlab bergin deyishadi-da. Xullas, siz maqsadlarni aniq qo'yib bilishingiz kerak. Siz bir o'zingiz ishlayapsizmi yoki komandangiz bormi? Sizning maqsadlaringiz yoki qiladigan ishlaringiz nimadan iborat va qachonga siz ishlarni bajara olasiz? O'zingizga qo'ygan KPI'larni siz klientingiz bilan kelishib, ular bilan nima deydi, shartnomani tuza olsangiz, mana shu narsalar bilan tamom. Men shartnoma bo'yicha ishlayman aka. U narsalar menga kirmaydi. Bu narsalarga men javob bermayman. Men sizga bu narsani qilib berishim mumkin, mani nimam mana shulardan iborat deb o'zingizni narxingizni belgilab berishingiz shart. Javob bera oldimmi? Hech qachon o'zingiz qila olmaydigan narsani boshingizga olmang. O'zingiz SMM specialistlar, menejerlari nima mas'uliyatlarni olish kerak o'ziga? Men ma'muni qilib beraman, ma'muni qilib beraman. Asosiylari nima? Targetolog bilan ishlay olish kerak. Dizayner bilan ishlay olish kerak. Eventlar bilan ham ishlash kerak. SMM specialist qaysi loyihada qandayligidan bog'liq, nimalarni qilishidan bog'liq va summasidan aytayapman-ku. Agar men hozir kelsamda aytaylik, men ishlagan loyihalar, aytaylik, Booknomi loyihasi. Booknomi loyihasi uchun men SMM faqat qilmayman. Men u yerda kompleks marketing qilib beraman. U yer uchun ulardagi summa menda SMM uchun olinadigan summa daq emas. Juda katta summa olinadi u yerda. Chunki joy yo'qki reklama qilmasam. Televideniya deysizmi, radio deysizmi, tashqi reklama deysizmi, metro reklama deysizmi, korzinkani ichi deysizmi, hamma joyda qilyapman. SMM sifatida kirib kelib, shuncha narsalargacha hozirda qilib boryapmiz. Lekin ikkinchi tomoni faqat SMM bo'yicha ishlaydigan bo'lsangiz, targetni olasiz, dizaynni olasiz, videoni olasiz, production ham bo'lishi kerak sizda albatta. Chunki 21 yilning trendlari bu dinamik videolar. Agar siz SMMni oddiygina rasmlardan iborat deb bilsangiz, tekstlardan iborat deb bilsangiz, siz SMMingiz zo'r bo'lib ketmaydi. Albatta siz productionni, videolarni, chiroyli rasmlarni tekstlarni birgalikda ishlata olishingiz kerak. Mas'uliyat siz va klient o'rtasida belgilanadi. Uni munchalik olishingiz mumkin, munchalik olishingiz mumkin. 100 dollarlik SMM bo'lishi mumkin, 30 ming dollarlik SMM bo'lishi mumkin. Shuning uchun siz qilayotgan ishlarni hajmidan kelib chiqishingiz kerak. Javob bera oldimmi? Men unga hozir to'g'ridan-to'g'ri mana bu, mana bu, mana bu deb qo'ysam, meni eshitib turgan boshqa nimalarim, nima deydi, safdoshlarim ustimdan kulishi mumkin. SMM faqat bundan iborat emas deydi. Shunday. Blogger bo'lmoqchi bo'lgan odam qanchalik SMM va targetingni
o'zi qilish kerakmi yoki SMM specialist yoki targetologga ishonib unga berish kerakmi sizning fikringiz bo'yicha? Xo'p, bloger bo'lmoqchi bo'lgan odam unday qilish kerakmi, bunday qilish kerakmi? Xo'p. O'zi qismmi yoki boshqaga ishonsinmi? 3-ta 4-ta blogerlarni biz olib chiqqanmiz. Bizni kompaniya Juba marketing kompaniyasi olib chiqqan. Ulardan biriktasi aynan blogerlar akademiyasi doirasida ham chiqib gapirishgan. Biz olib chiqqan blogerlardan. Xullas, nima demoqchiman? Bu sizdan bog'liq. Agar sizda karmoningizda vaziyat yaxshi bo'lsa, professionallarga ishonganingiz ma'qul. Agar karmoningizda vaziyat boshqacha bo'lsa, o'zingiz barchasini o'rganib olib, harakatni qilganingiz ma'qul. Demak, barchasi o'zingizga bog'liq. Orqada ham savol bor ekan. Вот у вас из кейсов указано Orient FM. Это очень узкоспециализированная, получается, ниша. Что вы посоветуете для SMM-щиков, кто продвигает радио? Оптимальную какую-нибудь, я не знаю, стратегию, чтобы было действительно интересно. Хоп. Orient FM радиосына біз өткен ойгече юртып келгенміз, ондан кейін тоқтатып қойгенміз. Сіз маслахат сөйлепсіз, радио үшін нима қылыш керек. Хұлас, Orient FM-ні 0-дан бізі башлагенміз. Лекен озгіна... Agar radioni o'zi tomonidan ijtimoiy tarmoqlarga konversiyani bermaydigan bo'lsa, ijtimoiy tarmoqingiz ishlamaydi. Yoki u yerdagi bo'layotgan voqealarni siz bu yerda to'la qonli ko'rsata bera olmasangiz, effekti kamroq bo'ladi. Исходя из ситуации, вы максимально должны, обязаны полностью показывать, что у вас есть. Какое позиционирование вы имеете и на какую целевую аудиторию вы нацелены. Сначала вы решаете вот это все. Кто у вас целевая аудитория? Под них делаете вы свою ленту, свою стратегию. Хулас, максатли аудиторияңгіз га мослаштырылген контентны ярата олсаңгіз муаффақиятке ерішасыз. Рахмат. Саламат болыңыз. Сауалар? Сіз қайсы маркетологтарға, мысалы, фанатлық қыласыз? Хавас қыласыз, мысалы, күзетесіз. Кейін, мысалы, ұшаларын ішеден шаблон аласыз. Сіз мынаны қысам боларкен, азғын өзгертіп деп. Көбірек қайсы бір? Хулас, жүде жақсы сауал бердіңіз. Біләсіламыз, лагем шу маслахатыны бераман. Көчірмәңілер, лекен... Бағашы да, енді бағбір анақ керек. Намақылыңілер дейді, вдахнавляйтіз дейді көз. Бір нәрсаны көргенде, ұшаны, әгер сіз өзгертіріп, бошқача тарзда, өзіңізге мос тарзда чықара олсаңыз, ұзур нәрсі. Мән жүді көп Россия ва Европа СММ компанияларыны күзетаман. Ең кәтталардан біттасы, масалан, ең көп күзета дегенларымдан біттасы, Сеттерс, оларыны күзетіп бораман құрласы. Маркетолог демейман, лекен бизнесменлар деймін. Масалан, мәнге йоқа деген бизнесменлар бұл Илон Маск, Стив Джобс, ularga men havas qilaman. Haqiqatdan ham ularni qilgan ishlari bilan qandaydir ruhlanib ketaman. Keyin bugun dasturda o'zi anaqa copywriting bo'yicha edi. Shu copywriting bo'yicha ozgina bir ma'lumot bersangiz. Copywriting agar keladigan bo'lsalaringiz, mana boshqa darsim bor. Biz bu yerda dasturda ozgina o'zgarish ketib qolgan ekan. Bu yerda biz SMM bo'yicha birinchi SMM kelish kerak, keyin copywriting kelish kerak. O'sha uchun birinchi SMM haqida men sizlarga ma'lumotni berdim. Keyingi darsimda, leksiyamizda men sizlarga copywriting bo'yicha ma'lumotlarni beraman. Qanday yozish kerak, nimaga e'tibor qilish kerak, tekstni yozayotganda beriladigan ma'lumotlarni qay darajada berish kerak va qay hajmda berish kerak, qaysi paytda berish kerak, bularni hammasini
gapirib o'tamiz. Mening ikkinchi darsimda bu 5 mart kuni sizlarni kutib qolaman. Copywriting o'sha kuni bo'ladi. Yana savollar? Hozir aytdingiz, kisangizga qarang dedingiz. Target qilmoqchi bo'lganingizda yoki SMM yuritayotganingizda. Deylik, o'zimiz target qilmoqchi bo'lsak, Instagramning o'zining instrumenti bor-ku, target instrumenti. Haftani, kunini belgilaysiz va dollarni belgilaysiz, umumiy maksimum summani chiqarib beradi. Va o'zimiz target qilayotganda nimaga e'tibor berishimiz kerak? Ya'ni nima deydi? Bir haftadan tanlaymiz, 2 dollardan bir haftaga bo'lamiz deylik, 14 dollar i keyingi etapda auditoriyamiz tanlashimiz kerak-ku. Mana qaysi hududligini ham tanlash imkoniyati bor-da, mana shu paytga nimaga e'tibor beraylik? Xo'p. Xafa qilaymi bitta gapni aytib? Mayli, mayli. Xafa bo'lmang-ku, lekin bitta gapni aytaman, hech qachon продвигать tugmasi orqali target qilmang. Hech qachon. Sizni agar kisangizda juda ham pul ko'p bo'lsa, bemalol. Chereshur ko'p bo'lsa. Chereshur ko'p bo'lsa, mayli, endi shunchalik siz pulingizni havoga sovurmoqchi bo'lsangiz, bemalol. Nima uchun bu gapni aytyapman? Nima uchun aynan продвигат tugmasi orqali targetni yoqmanglar deb aytyapman? Продвигат tugmasi orqali sarf qilingan 50 dollarni agar siz kabinet Facebook kabinet orqali sarf qilsangiz, siz 5-6 marta ko'proq rezultat olishingiz mumkin. Facebook kabinet. Tushundingizmi? Tushunishga tushundim, lekin Facebook kabinet nimaligini bilmayman, chunki kech qolib keldim, bu mening aybim. Facebook keyin qisqa tushuntirib bera olasizmi, so'rasam? Xo'p, Ads Manager degan narsa bor Facebookda. Ads Manager orqali qilingan bu narsani men qisqa 1 soatlik darsimizda tushuntirib bera olmayman, chunki uni biz bir oylab o'rgatamiz ichidagi narsalarni. Qisqa sifat qisqa londa qilib aytganda, umumiy ma'lumot berganda, Ads Manager bu sizni maksimal darajada maqsadli auditoriyangizga qaratilgan reklamangizni prodvigat qiluvchi instrument. Reklamangizni siz xohlagan insonlarga ko'rsatuvchi instrument. Agar o'sha narsa orqali siz o'sha 50 dollaringiz, kelinki 20 dollar, kelinki 5 dollar bo'lsin, o'sha orqali qiling, sizga 5-6 marta ko'proq rezultat keladi. Professional darajadagi SMMchilar hech qachon prodvigat tugmasi orqali bu ishni qilmaydi xullas. Instagramdagi. Facebook bilan Instagram bitta korxonaga tegishliligini bilasizlar, ha? Facebookga tegishli. Facebookga tegishli. Uni 10 yilcha oldin Facebook 6-7 yil oldinmi? Facebook sotib olganda. I hozirgi kunda ularning instrumentlari bir-biri bilan bemalol integratsiyalashganda. Integratsiyalashgan va bog'lab qo'yilgan. Agar siz biznes profil qilib, agar bog'lab qo'ysangiz, profilingizni Facebook profilingiz bilan bemalol xohlagan joyda, xohlasangiz Instagramda ko'rsatasiz, xohlasangiz bu yerda Facebookda ko'rsatasiz. Placement platformani o'zingiz tanlab, qayerda ko'rsatishni hal qilishingiz mumkin. Lekin Ads Manager orqali qilinadi. Va yana bitta eng issiq tandirdan endi olingan bitta ma'lumotni bermoqchiman sizlarga. Yana xafa qiladigan ma'lumot. Mayli, mayli, yaxshi, xafa bo'lgan yaxshiroq ekan. Apple kompaniyasi yangi iOS'ni chiqaryapti. Chiqardi 14 va u yerda shaxsiy ma'lumotlar bilan ishlash ozgina qiyinlashtirib qo'yilyapti va targetologlar uchun Ads Manager to'la o'zgartirilyapti. Agar siz Ads Manager bilan ishlamagan bo'lsangiz, siz yangi Ads Manager'ni o'rganib olishingiz oson bo'ladi. Nima ishlamaganman? Oldin ishlatib kelayotganman bu Azizga o'xshagan bolalar yangi Ads Manager'ni noldan o'rganishiga to'g'ri kelib qolyapti. Xullas, reklamani qilish ham ozgina bir qadamga qiyinlashdi. Yana bitta savol. Bemalol. YouTube kanalni qanday qilib samarali prodvigat qilish mumkin? Mumkinmi o'zi? YouTube'ni ham o'ziga yarasha nima? YouTube kimniki? Xo'p, u yerda ham Google Ads orqali bemalol reklamalarni qilish mumkin.
Undan tashqari SEO degan narsa bor. SEO? Ha. Bannerni reklama degan narsa bor. Kontekstni reklama degan narsalar bor. Agar ana shu 3 ta narsalar orqali siz o'zingizni, kanalingizni qandaydir yuqori rezultatlarga erishishni xohlasangiz, ular orqali ham reklama qilishingiz kerak. Tushunarli. Rahmat. Maxsus instrumentlar bor. Mikrofonni bering. Assalomu alaykum. Qarang, SMM i targeting. Целесообразно ли сначала изучить SMM, потом таргетинг? Это первый вопрос. И можно ли, не зная SMM, изучить только таргетинг? Или они как-то зависимы друг от друга? Вообще, в чем? Ну, я, насколько я поняла, таргетинг — это настраивание рекламы, правильно? SMM — это как вести страницу, да. Профиль. Смотрите, если вы имеете начальные базовые понятия по SMM, xullas savol nima bo'ldi? Hozir SMMni o'rganib, keyin targeting qilish kerakmi yoki targetingni alohida o'rganib ishlashimiz ham mumkinmi deb savol berdilar. Demak, bu savolga javob bunday bo'ladi. Agar siz SMMdan bazaviy ma'lumotlarga ega bo'lsangiz, bu yaxshi. Это что, ну, оформление профиля там или что это? Да, что входит в базу? Каким образом, что подачу какую делать? Потому что, когда вы работаете с таргетом, вы должны создавать креативы. Креативы — это тоже посты, текста, картинки. Так что это не просто взять, настроить какие-то кнопочки и нажать. Вы, опять же, должны знать какие-то базовые знания по SMM. Демак, базовые малумотларге эге болсангиз, кандай кылып таргетингни кылышны органышыңыз мүмкін. Лекин таргетингни органып турып, ma'lum vaqtdan keyin siz bemalol SMMni tushunchalarini ham olishingiz mumkin. Agar vaqtim chegaralangan desangiz, bemalol targetingni boshlashingiz mumkin. Targetingni o'rganishdan boshlashingiz mumkin. А есть какие-то, не знаю, каналы на YouTube, кроме курсов, чтобы самим изучить? Кроме курсов, очень много в YouTube каналов. YouTube ijtimoiy tarmog'ida juda ko'p SMM bo'yicha darslar mavjud. Instagram tarmog'ida ham bor. Bepul o'rganmoqchi bo'lsangiz, ko'proq YouTube'dan o'rganishingiz mumkin yoki Instagram marketologlardan o'rganishingiz mumkin. Ular o'zlarining sahifalarida qanday ish olib borayotganlari va qanday yangi chiqayotgan nima deydi, ma'lumotlarni bo'lishib borishadi. Undan tashqari, agar o'zingizga ustoz tanlay olsangiz, ustozlar bo'lsa, juda yaxshi, foydali bo'ladi. Nima uchun? Vaqt yo'qotmaysiz. Vaqt bu pul. Agar ustoz topa olsangiz, bemalol qandaydir narsalarni tushunmagan paytingizda bemalol telefon qilib so'rab bilib olishingiz mumkin. Есть очень много менторских программ. Не курсы, не надо ходить куда-то, в группу. И просто можно прийти к ментору и у него научиться. Это стоит дешевле, чем курсы. И вы сразу на практике начинаете обучаться азам SMM. Вот я, как вначале сказал, вот Азиз делает менторство. У меня, так как времени очень мало, я уже не веду менторство. Когда-то я для них был ментором. Находите себе... Вот в Ютубе вы можете сказать конкретно там, вот вы же сказали Setters, да, что они классные. Тоже какой-то ресурс определенный посоветовать, да, потому что у него не вода, а информация сжатая, классная, вот, коротко, ясно и по делу. Кого-то посоветовать. Для продвижения Ютуба, да, имеете в виду? Нет, нет, нет. Изучение таргетинга, скорее всего, не SMM, а изучение таргетинга. Насчет этого по таргетингу я сейчас... Азиз, как это назывался русский по таргетингу в Ютубе? Таргеториум. Я извиняюсь, я забыл. Таргеториум, если вы его найдете, вы там можете изучить, научиться чему-то. Спасибо.
savolim SMM kelajagi haqida fikringiz. SMM kelajagi. Qarang, juda chiroyli savol bo'ldi, juda kutgan edim shu savolni o'zi ham. Nima uchun? Oxirgi paytlarda ko'p biznesmenlar menga savol berishadi. Televideniyaga reklamani beraymi yoki SMM ga xarajat qilaymi deb savol berishadi. Televideniyadagi reklama narxini bilasizmi deyman? 100 ming dollar bir oyga sarf qilib qandaydir rezultatga erishmasligingiz mumkin. Lekin atigi 2-3 ming dollar bilan siz o'shanaqa rezultatni SMM orqali olishingiz mumkin. Bu nimadan dalolat beryapti? Kelajak bor. Qachondir biz televizor ko'rishni to'xtatamiz. Yevropa televizor ko'rishni deyarli to'xtatgan. Faqatgina qachon ko'radi? Futbol maçları bo'lgan paytda yoki qandaydir katta kubok maçları sport o'yinlari bo'lgan paytlarda kuzatib borishadi. Boshqa paytda deyarli televizor ko'rmaydi. Hamma kompyuterda, hamma pristavkalar orqali nimalarni ham kuzatadi, kinolarni ham ko'radi. Hozir televizoringizda ham maxsus prilojeniyalar orqali siz faqat kino ko'rishingiz mumkin. Bular Allplay, ITV, MediaBuy, shunga o'xshash. Bu nimadan dalolat beryapti? Demak, televideniye ikkinchi darajaga qolib ketyapti. Yaqin kunlarda radio, televideniye hammasi tushib ketadi. Radioga konkurent sifatida nima paydo bo'ldi? Podkastlar paydo bo'ldi. Hozirgi kunda juda mashhur podkastlar. Radioni tinglashmaydi, chunki podkast foydali narsalar bor. Mashinada yurganda men podkast eshitib yuraman yoki audio kitob eshitib yuraman. Demak, ijtimoiy tarmoq kelajagi juda katta. Odamlar o'ziga kerakli bo'lgan ma'lumotni olishni xohlaydi. Bekorchi odamlar kundan-kunga kam bo'lib boryapti. Televizor ko'rish bu bekorchi odamlarni ko'proq ishi bo'lib qolyapti. Chunki nima qilishni bilmayapti. Ish bilan mashg'ul bo'lgan yoki o'qish bilan mashg'ul bo'lgan odamlar o'z vaqtini qadriga yetadida ma'lum bir narsaga borib o'zini nimasini qaratadi. Fokusini qaratadi. Javob bera oldimmi? Rahmat. Savollar? Agar savollar bo'lmasa, hammalaringizga rahmat aytmoqchiman. Salomat bo'linglar. Keyingi 5-martda ko'rish kunda, ko'rish kuncha.